Nilufar ismining ma'nosi. Ushbu nilufar ismi fors tilidan kelib chiqqan bo'lib, suvda o'sadigan go'zal gul, nilufar guli, suv liliyasi ma'nolarini bildiradi. Asosiy ma'nosi guldek go'zal qiz, pokiza va nafis inson. Nilufar guli sharq adabiyotida go'zallik, poklik, nafislik ramzi hisoblanadi. Nilufar ismi latofat, joziba, nafislik ma'nolarini anglatadi. Nilufar ismli qizlarni odatda mehribon, muloyim, ochiqko'ngil deb tasvirlashadi.